geometrik progressiya asosiy tushunchalar. Quyidagi ketma-ketliklarni ko'rib chiqaylik. Birinchi misol. 1 3 9 27. Men ko'rishimiz mumkin, bu yerda bu ketma-ketlik 3 ga ko'paytirishdan hosil bo'lyapti. 1 ni 3 ga ko'paytirsak, 3 3 ni 3 ga ko'paytirsak, 9 9 ni 3 ga ko'paytirsak, 27 va hokazo. Ya'ni ketma-ketlikning hadlari bir xil 3 soniga ko'paytirishdan hosil bo'lyapti. Ikkinchi misolga o'taylik. 8, 4, 2, 1, 1 taqsim 2. Demak, bu yerda 2 ga bo'lishdan hosil bo'lyapti. 8 ni 2 ga bo'lsak, 4. 4 ni 2 ga bo'lsak, 2. Yoki bo'lmasa, bu yerda biz 1 taqsim 2 ga q teng 1 taqsim 2 soniga ko'paytirishdan hosil bo'lyapti desak ham bo'ladi. Masalan, 1 taqsim 2 ga ko'paytirsak, 4, 4 ni 1 taqsim 2 ga ko'paytirsak, 2, 2 ni 1 taqsim 2 ga ko'paytirsak, 1 va hokazo. Keyingi hadlarni hosil qilishimiz mumkin. Navbatdagi ketma-ketlik 3 minus 3 3 minus 3 deb ishora almashyapti xolos. Bu yerda ham ketma-ketlikni hadlari bir xil songa minus 1 ga ko'paytirishdan hosil bo'lyapti. Minus 1 ga ko'paytirsak minus 3 minus 3 ni minus 1 ga ko'paytirsak 3 3 ni minus 1 ga ko'paytirsak minus 3 va hokazo. Ya'ni bir xil q teng minus 1 soniga ko'paytirishdan hosil bo'lyapti. Keyingi ketma-ketlik bu ketma-ketlikni ko'rishimiz mumkin. Buning hadlari bir xil minus 1 taqsim 5 soniga ko'paytirishdan hosil bo'lyapti. Tekshiramiz. Minus 1 ni minus 1 taqsim 5 ga ko'paytirsak 1 taqsim 5. 1 taqsim 5 ni minus 1 taqsim 5 ga ko'paytirsak minus 1 taqsim 25 va hokazo. Demak, bu ketma-ketlikni hadlari bir xil q teng minus 1 taqsim 5 soniga ko'paytirishdan hosil bo'lyapti. Navbatdagi ketma-ketlik 5-chi misol. Bu ketma-ketlikning hadlari 1 ga ko'paytirishdan hosil bo'lyapti. 7 ni 1 ga ko'paytirsak 7, buni 1 ga ko'paytirsak 7, ya'ni bir xil o'zgarmas hisoblar. Hammasida 7 bo'ladi. Demak, bu misollarda ketma-ketlikning hadlari bir xil songa ko'paytirishdan hosil bo'lyapti. Bunda ketma-ketliklar geometrik progressiya deb yuritiladi. Demak, bu misollarda keltirilgan ketma-ketliklar geometrik progressiya ekan. Bizga biror ketma-ketlik berilgan bo'lsa, uni geometrik progressiya ekanligini qanday bilishimiz mumkin? Qaysi songa ko'paytirilayotganligini qanday bilishimiz mumkin? Ixtiyor ikkita hadni olamiz, birini ikkinchisiga bo'lib ko'ramiz. 3 ni 1 ga bo'lsak, 3 chiqadi. Demak, 3 ga ko'paytirishdan hosil bo'lyaptimi yoki yo'qmi, shuni tekshirishimiz kerak. 3 ga ko'paytirib ko'ramiz. 3 ga ko'paytirsak 3, 3 ni 3 ga ko'paytirsak 9, 27. Demak, mana shu yo'l bilan biz bu ketma-ketlik geometrik progressiyami yoki yo'q ekanini bilishimiz mumkin. Mana boshqa bir misol. 1 4 16 32 va hokazo. Ketma-ketlik geometrik progressiya bo'ladimi yoki yo'qmi? Buni tekshirish uchun mana 4 ni 1 ga bo'lsak 4 chiqadi. Demak, agar geometrik progressiya bo'lsa, uni hadlari 4 ga ko'paytirishdan hosil bo'ladi. Qani ko'paytirib tekshirib ko'raylik. 1 ni 4 ga ko'paytirsak, 4, 4 ni 4 ga ko'paytirsak, 16, 16 ni 4 ga ko'paytirsak, 64 chiqadi. Lekin 32 emas. Bu yerda 32 chiqyapti. Demak, bu ketma-ketlik geometrik progressiya bo'la olmaydi. Umuman bizga parametr ketma-ketlik berilgan bo'lsin. B1, B2 va hokazo Bn minus 1, Bn. Bularni hadlari 0 ga teng bo'lmasin. Va bir xil q soniga ko'paytirishdan hosil bo'lsin. Ya'ni boshqacha qilib aytganda b1 ni q ga ko'paytirsak b2 hosil bo'lsin, b2 ni q ga ko'paytirsak b3 hosil bo'lsin va hokazo bn minus 1 ni q ga ko'paytiradigan bo'lsak bn hosil bo'lsin. Ya'ni bn teng bn minus 1 ko'paytirilib q bo'lsin. Bu holda bunda ketma-ketlik geometrik progressiya aytiladi. Geometrik progressiya deyiladi. Bu yerda b1 birinchi hadi, geometrik progressiyaning birinchi hadi deb yuritiladi. Mana ko'paytirilayotgan bir xil son esa geometrik progressiyaning maxraji deb yuritiladi. Demak, q geometrik progressiyaning maxraji.